Yo, barchalarga assalom do'stlar, sizlar bilan birga Artyom Minecraft bolalar. Yangi videomizga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda nima qilishni bilmayman. A to qishloqqa o'rtog'im kelgan, birgalikda baliq ovlashga chiqarmiz balkim, bilmadim. Ha, aytgancha o'rtoqlar, 69 ta obuna uchun kattakon rahmat bolalar. Вообще xursand qildinglar. Umid qilamanki, bu videoga ham like bosib, obuna bo'lib, kommentariy yozib tashlaysizlar. Hozir bamayn xotir огород lar tozalaymiz. A to Ibi? Yo onalari emsin basharaginalariga oyog'i. Ё-моё. What the fuck? Ibi? Yangi o'yinchi. Ey o'rtoq, qalaysan, yaxshimisan? Qalaysan deyapman man senga, gapir harom. Yaxshimisan? Nima bu skining Steve bo'lib qolibdi? Ha, endi almashib qolib to'g'irlolmadim. Ha, mayli. Yangi o'yinchi nima qilyapti? A, bumi u qor bolalar yaratgan dedi. A, kreativ bor ekan. Ну, mayli, man огород larimni tozalay. Eshikka kirib qol. Так, огород larni tozalaymiz. Огород larimni tozalab olsam bir shundoq нормально valla, yaxshi desa bo'ladi. Hozir mana shu hop, kartoshkalarni ham bir amallab tozalab olamiz. Короче, merda, qishloqda mer umuman yo'q. Merni o'rnida qolganman man. O'rtoq, balki bugun baliq oviga chiqarmiz. Yaxshi g'oya-yu, to'g'rimi? Tak, hozir mana shu qorbolalar yomon jonga tegyapti-da. Ну, mayli bolalar, ну mayli, chidasa bo'ladi. Ну, hammanglar ko'rdinglar, mani o'zi огород sandig'imda ham hech narsa pul yo'q. Shunga skladdan yoki shtetlardan qarz olib nimadir qilaman. Так что bu taraf meniki emas, yaqinda sotib olmoqchiman. Pullar yig'ib qo'yganman. Qishlog'iga berganman, ну hozircha o'zi yashab turishiga kerak bo'lyapti. Shunga ham men anaqa qilganim yo'q. Mayli o'rtoq, man skladga borib kelay. San uyingga kirib tur, harom, бля. Uf, hozir skladga eshikka tiqilib qolaveramanmi? Skladga borib kelishim kerak hozir. Mana qarmoqlarni ham oldim o'rtoqlar. Do'stimni oldiga ketyapman. Chaqiraman, baliq oviga ketamiz, sayr qilib, maza qilib. Nima? Так. O'rtoq! Yo'q. O'libdi. Ё-моё. O'libdi. O'tirgan holatida. Ё-моё, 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 nimalar bo'lyapti? Yo'q, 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 yo'q. Ё-моё. Xat qanaqadir. Так, do'sting oldi, navbat senga, Artyom. Kamina slayder? Nima u? Yo, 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 yo. Bunaqasi ketmaydi. Men buni lavaga otaman, bo'ldi. Ё-моё. Skladga borib tezroq tashlab kelishim kerak. Yo'q, nima qilaman? O'rtog'im o'ldi, politsiya ham chaqirish kerak. Telefonim ham yo'q даже. Yo'q. Ё-моё. Chiqing o'yinchi. Ё-моё. Do'stim o'lib ketdi. Shunchaki o'lib ketdi. Так, slayder. Slayder. Axir bu mafiya boshlig'i. Do'stlar, bu videoning keyingi qismi bo'lishi kerak. Iltimos, obuna bo'ling. Ё-моё. Axir u mafiya boshlig'i edi. Yo'q. Mafiya boshlig'i bo'lsa, demak shunda yo'q, aytgancha axir men mafiyalarni 200 ming dollarni shunchaki o'g'irlab ketgandim. Yo'q. Meni kasirimga do'stim o'ldi. Men ulardan albatta qasos olaman. Do'stim uchun. O'lgan do'stim uchun qasos olaman. Qasos olaman men. Men albatta qasos olaman. Tezroq politsiya kelsa edi, qishloqlar xabar berish kerak.